Kechirasiz. Oshiqlaring bo'lsa ham mendek sevolmas. Ko'ngil istar bir o'zingni, boshqa o'rning. Iye? Aptekachi qiz-ku. Ana endi o'zingdan ko'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Tuzalib qoldinglarmi? Tuzalishga tuzaldik-ku, o'sha kundan keyin qalbim yaralanib qolgan. Tinchlikmi? Nimaga? Xullas, o'sha kun aptekada bitta qiz yuragimdan urgan. U oppoq kiyimda aptekada menga kulib qarab turardi. O'sha kundan keyin oromim yo'q. Orom? Hmm? Qayerga ketdi oromingiz? Voy. Taniysizmi siz bu qizni? Yo'q, men tanimayman. Kechirasiz, singlim. Kimsiz siz? Hali tanimaydigan bo'lib qoldingizmi? Siz menga qarang. Tanimagan odamingiz rashk qilyapsizmi? Rashk qilyaptilar, ha? Rashk qilyaptilar? Ha? Nimaga rashk qilyapsiz? Siz g'alatiroqmisiz? Hmm. Aptekaga kelmay qo'ydinglar. Qon bosimiga qarshi dorilar bormi? Hmm. Yaqinda bittasini qon bosimi ko'tarilib ketadi. O'shani olishga boramiz. Давление emas. Ana ko'karishga qarshi dorilar bo'ladi-yu, kremli. O'shani olishga boramiz. Kimlarnidir ko'zlari ko'karadi-da.